Oq qora futbolkalarni ko'rsatib o'tdik. Oq qoradan zerikkan akalarimiz uchun mana bu joyda to'liq, dahshatli, необычный, odatda bir ko'rganda kayfiyat beradigan futbolkalarimiz bor. Mana bu Ganyanini o'zim juda ham yaxshi ko'raman. Qolmabdi shekilli, qorasidan, bejevisidan bor hozir manimcha. Narxi 99 900 so'm. Aksariyati M dan 3 XL gacha bu futbolkalarimiz. Xohlagan ranglaringizni, xohlagan o'lchamlaringizni kelib bemalol topib ketishlaringiz mumkin, do'stlar. Keling, siz tavsiya qilaylik. Odatda ko'pchilik oq qora kiyapti. Hozir qaysi rangni tavsiya qilasiz? Hozirda eng demak, trendda bo'lib turgan ranglar yoz havosi uchun bu demak, to'q ko'kdan ham sal boshqacharoq, uni til o'zimizni tilimizda elektro rang deymiz. Ko'rsataman. Keyin ko'rsatamiz shunaqa. Mana bunaqa rang va оранжевый. Qarang, ikkovidan ham bor ekan, ko'rdingiz? Ha, yangicha Mana, ranglar. bu endi bilmadim, kamera qanchalik haqiqiy rangini ko'rsatib beryapti va mana bunaqa.